Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana bugun 20 talik Monika Cobra 100% yong'oqdan bo'lgan ishlarimizni sizlarga taqdim qilyapmiz. Ko'rib bir baho berasizlar. Buni xon taxtasi 5,5 metr bo'lgan, eniga 1,17 bo'lgan. Oyoqlari xon taxta bo'ladigan variantda. 20 ta stoli bor. İçilari choklariga ham ahamiyat berib qo'yasizlar. Tomonlari, gullari hamma yog'i qoqilgan. Orqa parda broshka. 100% yong'oqdan bo'lgan ishlarimiz. Kerak katta chento materiallar, 10,5 santimetr macharkasi. Bunisi ham orqa parda broshkalari bilan. Xudo xohlasa sifat darajasida a'lo chiqqan. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib qo'yasizlar. 20 taligini 10 million 500 ming so'mga Buxoro viloyatiga tayyorlab berdik. Xudo xohlasa hozir o'rab Isuzu'dan chiqarib yuboramiz.